Assalomu alaykum aziz ayollar. Bugun siz bilan barchani qiziqtirgan homiladorlikda tonusning oshishi to'g'risida gaplashamiz. Buning sabablari va davolash choralari haqida gapirib o'taman. Oldindan e'tiboringiz uchun rahmat. Bachadon mushak to'qimasidan iborat va har qanday mushak bo'shashgan va tarang holati bo'lishi mumkin. Homilador bo'lmagan ayolda, masalan, hayz paytida bachadon qisqaradi. Tug'ruq paytida esa bu qisqarish chaqaloqning tug'ilishiga yordam beradi. Ushbu videomiz orqali bachadon tonusi, normadan oshishi belgilari, sabablari va davolash usullari haqida qisqacha to'xtalib o'taman. Bachadon tonusi oshishi nima o'zi? Bachadon tonusi oshishi homiladorlik davridagi patologiya bo'lib, u miometrik mushaklarning, ya'ni bachadonning mushak qatlamining uzoq muddatli kuchlanishiga namoyon bo'ladi. O'z-o'zidan bu patologik kasallik deb hisoblanmaydi, ammo mushaklar tonusi oshishi homiladorlikni erta to'xtalishiga sabab ham bo'lib qolishi mumkin. So'nggi paytlarda bachadon tonusi oshishi har ikkinchi homiladorda o'z aksini ko'rsatmoqda. Shuning uchun ayollarning bunday patologiyaga jiddiy e'tibor berishlarini alohida so'rab qolgan bo'lardim. Mushaklarning haddan tashqari spazmi homiladorlikning rivojlanishiga juda salbiy ta'sir qiladi. Ulardan biri embrionning endometriyaga yopishishi qiyinlashadi. Ya'ni oddiy tilda aytganda, o'sha homilaning bachadon devoriga mustahkam joylashib olishi qiyin kechadi. Normal yo'ldosh shakllanishida qiyinchiliklar paydo bo'lishi mumkin. Yo'ldoshning yoki uning qismining ko'chish xavfi rivojlanadi. Qon tomirlar siqiladi va homila yetarli kislorod ola olmaydi. Gipoksiya rivojlanadi. Ko'pincha bachadon tonusi yuqoriligi homila rivojlanishining kechikishi va turli xil anormalliklarning sababi bo'ladi. Bachadon gipertonusi belgilari. Miometrik mushaklarning kuchlanishining asosiy belgilari quyidagilardan iborat hisoblanadi. Diqqat bilan eshiting. Qorinning pastki qismida kuchlanish hissi. Qorinning pastki va pastki orqa qismida hayz paytida bo'lgani kabi og'riq hissi bo'lishi mumkin. Homiladorlikning ikkinchi yarmida qorin qattiqlashishi xuddi tosh kabi. Homiladorlikning ikkinchi yarmida gipertoniklikni vizual ravishda ajratish mumkin. Qorin bo'shlig'i siqilganga o'xshaydi, uning shakli o'zgaradi. Ba'zida, ayniqsa homiladorlikning ilk davrida ayol bachadon mushaklarining tonusini sezmasligi mumkin. Bunday holda faqat shifokor tekshiruvlari orqaligina gipertonusni aniqlay olamiz. Patologiya xavfini hisobga olgan holda tug'ish muddatiga yaqin davrlarda shifokorga majburiy tarzda muntazam ravishda tez-tez borib turgan ma'qul. Bachadon tonusi oshishi sabablari. Bachadon tonusi oshishi ko'plab sabablar tufayli yuzaga keladi. Aniq sababni topish muayyan davolash usulini tanlashdan muhim ahamiyatga ega. Ko'pincha quyidagi omillarga bog'liq hisoblanadi. Ya'ni homiladorlik davridagi gormonal buzilishlar. Ayol tanasi ba'zi hollarda homilani xavfli begona jism sifatida bilishi va uni rad etishga intilishi. Bachadonning nostandart tuzilishi. Ya'ni bachadonning nostandart tuzilishi o'sha organizmga mos kelmasligiga ham bog'liq hisoblanadi. Ginekolog kasalliklari. Ya'ni ginekologik kasalliklar. Ayolning ruhiy psixologik holati. Charchoq, uyqusizlik, ko'p stress. Homiladorlik payti
eng yaxshi narsa faqat yaxshi narsalarni o'ylab, farzandi va o'zi haqida g'amxo'rlik qilish kerak. Boshqa narsalar o'ylashga arzimaydi. Chunki bu bo'lajak chaqalog'ingiz, ya'ni farzandingiz to'g'risida ketyapti. Avval o'tkazilgan abortlar, bachadondagi jarrohlik amaliyotlari bu ham o'z ta'sirini ko'rsatishi mumkin. Magniy yetishmasligi ham tonus olib kelishiga sabab bo'ladi. Homiladorlik davri oralig'ining kamligi, ya'ni har yiliga tug'ish ham bachadonimizni charchatib qo'yishi mumkin. Zararli odatlar, noto'g'ri turmush tarzi. Tashxislash. Bachadon tonusi oshishini imkon qadar tezroq tashxislash juda muhim, chunki homiladorlikning ijobiy tarzda ketishi ushbu holat bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Bachadon gipertonikligini aniqlashning bir nechta yo'llari mavjud. Palpatsiya, ultratovush tekshiruvi, tonusometriya. Agar tekshiruvlarda bachadon gipertonusi tasdiqlansa, patologiyaning sababini aniqlash uchun qo'shimcha laboratoriya tekshiruvlari buyuriladi. Agar o'zingizda bachadon gipertonusini belgilarini his qilsangiz, darhol zudlik bilan shifokorga boring. Bachadon mushaklarining tonusi oshishiga nima sabab bo'layotganligini aniqlash juda muhim hisoblanadi. Homiladorlikda bachadon tonusini davolash. Bachadon tonusi oshishini davolash uni keltirib chiqargan sabablariga bog'liq hisoblanadi. Davolash tekshiruvi natijalariga ko'ra shifokor tomonidan olib boriladi. Bachadon gipertonusi aniqlanganda homilador ayol birinchi navbatda yotoqda dam olishni kanda qilmasligi zarur. Ba'zi hollarda esa pastelli rejimda o'tish maqsadga muvofiq hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizga oz bo'lsa-da o'z yordamimni, kerakli ma'lumotlarni yetkazganimdan juda ham xursandman. Bizni kuzatishda davom eting.